hammaga assalomu alaykum sizlar quyosh tv kanalidasizlar sizlar bilan men quyosh tv kanalining admini hurmatli do'stlar hurmatli vatandoshlar mana xudoga shukrki 50 mingga yaqin obunachi bo'ldik bir oila desak ham bo'ladi albatta shu orada bitta haqiqatni aytib o'tmoqchiman iltimos qilaman mana shu videoni oxirigacha ko'ring shu paytgacha qancha harakat qilgan bo'lsam sizlar uchun qildim inshaalloh albatta mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ko'pgina yolg'on ma'lumotlarga ishonib ancha vatandoshlarimiz o'zligini va yaqinlarini yo'qotganini ko'rdik aynan mana shu sohada bitta narsa aytmoqchiman hurmatli do'stlar hurmatli vatandoshlar shu paytgacha inshaalloh meni qo'llab quvvatlaganingiz uchun kattakon rahmat aytaman albatta o'z fikringizni kommentariyada yozishingiz mumkin sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni inshaalloh qo'ldan kelguncha yetkazib berishga harakat qilaman shu borada bitta narsa aytmoqchiman yaqinda o'zbekiston respublikamizda konstitutsiya o'zgarishi ya'ni referendum bo'lib o'tadi shu referendum bo'yicha aynan asosiy mavzu ya'ni o'sha o'zbekiston respublikasidagi haq huquq insonparvarlik mana shu haqida qisqacha narsani bilib olishingizni iltimos qilib so'rayman oddiy bir oilada bitta ota bitta ota bir inson bir oilani boshqarishi aynan shu ayni paytlarda juda ham og'ir masala lekin sizlar tasavvur qilinglar bitta o'zbekiston hukumatini bir prezident boshqaryapti bu narsa oson emas do'stlar bitta prezidentni o'zi nima qilsin ko'pgina kommentariyalarni yozaman davlat xodimlariga ko'pgina nima bo'ladi aynan bir qorani deb ancha inson qora bo'ladi do'stlar davlat xodimi deganlar ichki ishlar bo'limi hokimiyat hammasi ham yomon emas sizlar ana shu uh, aynan hozir o'zbekiston respublikasidagi o'zimizni mana shu musofirda yurgan vatandoshlarimizdagi gruppalarga tarqalyapti biz referendumga qarshi chiqishimiz kerak biz mana shu narsani yo'l qo'ymasligimiz kerak aynan bu prezidentni foydasi uchun degan insonlarni ko'rdik jon vatandoshlar jon kuydirib aytaman iltimos sizlardan unaqa manqurlardan qochinglar ularni gapiga qo'shilmanglar sizlar ertaga oilangiz uchun farzandingiz uchun keraksiz bu yerga kelib qon qashatib kattalardan gap eshitib bu yerda mintlaridan gap eshitib musofirchilikda borib patent qilayin deb har oy bir yuz ellik dollardan patent to'ylab oyligi yigirma ming o'ttiz mingga ishlaydigan vatandoshlarimiz joniza xatarga qo'ymanglar joniza xatarga qo'ymanglar unaqa insonlardan qochinglar ular o'zlarini manfaatini o'ylaydi bizni vatanimiz uchun tinchlik kerak bizni tinchligimiz eng asosiy narsa qancha qancha yurtlarda urush bo'lyapti ko'ryapmiz odamlar ochlikdan o'lib ketgan Shukr qilaylik shukrona qilaylik tinchligimizga nima yetsin do'stlar bizni rizqimizni Alloh beradi hech narsadan qo'rqmaslik kerak o'shaning uchun kelinglar do'stlar birgalikda xudo xolasa shu vatanni obod qilaylik birgalikda prezidentimizga yon bosaylik hammamiz mana shu armiya borasida aytaman hukumatimiz qancha bo'lsa hamki, mana shu bolalarni yaxshi yaxshi bolalarni jon kuyuradigan bolalarni olib oliborib armiyada xizmatda tayyorlantirsin armiyamiz baquvvat bo'lishi kerak biz har doim tayyor bo'lishimiz kerak vatanimizni himoya qilish uchun bugun erta nima bo'lishini xudo biladi o'shaning uchun bizni hukumatimizga yordamimiz foydamiz tegishi kerak bitta davlat xodimi yomon degani bu hamma davlat xodimi yomon degani emas aynan o'zim ichki ishlar boshlig'iga telefon qildim akajon yordam bering nima yordam kerak meni registratsiyaga qo'ymayapti nimaga registratsiyaga qo'ymayapti chunki meni ayolimni tojikiston fuqarosi bitta telefon bilan hal qildi shunday inson yaxshi insonlar ham bor do'stlar bitta murojaat qilsangiz ishingiz hal bo'ladi lekin har doim haq huquqingizni talab qiling aynan ana shunaqa aynan ana shunaqa guruhlarga chiqib biz urush qilaylik biz notinch e, ya'ni o'zimizni manfaatimiz uchun harakat qilaylik vatanimiz uchun deganlarga ishonmanglar bizga asosan tinchlik kerak biz bir oila bo'lishimiz kerak gapimiz bir joydan chiqishi kerak o'shaning uchun mana shu referendumga faol qatnashaylik aynan o'zim borib inshaalloh qatnashaman albatta kelajakda bo'ladigan maqsadlarimiz buyuk bo'lishi kerak ota bobolarimiz bu vatan uchun jon kuydirib o'lib ketdilar lekin bu vatanga dushmanni oyog'i ayağı kelish oyog'ini bosish mumkin emas chunki bu vatan bizni onamiz onamizni inshaalloh himoya qilishimiz kerak mana shunaqa aynan urush olib kelaman ya'ni urush qilamiz degan insonlar ularni xudo kechirmaydi iltimoslardan sizlardan o'zizni joninizni xatarga qo'yib bu insonlarga qo'shilmanglar bizga aynan tinchlik kerak vatanimizga tinchlik kerak tinchlikka hech narsa yetmaydi agar tinchligingiz bo'lsa hamma narsani topasiz pulni ham topasiz molni ham topasiz uyni ham topasiz joyni ham topasiz albatta xudo beradi lekin tinchlik bo'lmasa ochbo' bo'lib ketasiz tasavvur qiling olloh ko'rsatmasin qanaqa urushlar bo'lib ketyapti albatta tinchligimiz uchun farovonligimiz uchun kelajagimiz uchun mana shu vatanni farzandi bo'lib mana shu vatan uchun inshaalloh xizmat qilaylik xudo xohlasa birgalikda albatta do'stlar yaxshi fikr qilib ota onamiz ko'p musofirdagilar mani kuzatib boradi ota onamiz yori do'stimiz vatanimizga tinch borish uchun do'stlar o'z öz tanlov o'zimizni qo'limizda hech qanday gruпpaga qo'shilmang hech qanday odamlarga qo'shilmang inshaalloh o'zizni kallangizni ishlatib o'zizni aqlingizni ishlatib inshaalloh ish qiling do'stlar vatanimizga tinch omon ota onangizni bag'riga yaxshi yetib boringlar ha do'stlar barchamizdan alloh taolo rozi bo'lsin sog' omon bo'linglar o'zingizni ehtiyot qilinglar albatta doim va doim sog' omon bo'ling do'stlar